Hammaga salom, do'stlar. Mana Minecraftga ham o'tib oldik. Mana 121.70.25 versiyasiga o'tdik. Endi buyog'iga mana hozir shu o'quvchi kanalimizni ochganimizga 4 kun bo'libdi. 5 ta obunachi va 149 marta ko'rishi 5 ta obunachi bo'libdi. To'g'rilik. Iltimos, agarda kim menga obuna va like bo'lgan bosgan bo'lsa, o'ziga ham qaytaraman va youtuber bo'lishda sizlarni shunga o'xshagan narsalarni ko'rsataman. Obuna bo'linglar, do'stlar. Mana Minecraftga o'tib oldik. Bundan ham ko'p videolar chiqamiz. Yaqinda yangi do'stimiz kelgan, mana shu bilan video olamiz. Xayr, do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar deb bilaman doimgidek. Xayr.